Kim studiyaga? Bizni охранник cha bor, Mayk Tayson urib o'tiribdi-da. Ertalabgacha разбор qildik u bilan. Охранник ingiz kim? Охранник im tonimaysiz uni. Ha, bir известный roq охранник oling. Masalan, bizda охранник Konor Makgregor. Серьезно? Ha. Konor, man aytdim, bizni bog' raso bo'lib, bog'bon edi manga bu ketibdi sizga. Siz 8 этаж ga uyim bor edi-ku. 8 этаж li uyimni tualet qilmoqchiman. Bizni tualetda uy qurayotgan ekanmizda. Tualetingiz 200 этаж mi? Ha. Chichoq masalan, oilaviymi? Ha, ozgina qorni og'riydi. Akalar, yordam qilinglar, iltimos, akajon, yordam qiling. Nima yordam kerak, ukam? Akajon, 5000 so'm yordam qilinglar, uygacha yetib olay, iltimos, akajon. Ha. Mana, ukajonim, o'zing tiklab ol. Yepas! Ey, otdan baland, itdan past. Egar. Siz o'sha. Ya. Ro'za ham shuncha kam pul berinmi? Ha, janavar, bechora ukajonim qiynalgan ekan. Mana bermaysiz mana mahalladan. Ma, ukajon. Ketma. Manga beringizlar, sizlarga Xudo bersin, akajon. Shoshma! To'xta, ha, shu pastni oldiga mani past qilyapsanmi? Ma, ol, iPhone 16. Maza qilib ishlatasan. To'xta! Beraki. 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 Ke bera. Beraki. Beraki, ukajon. Uying nechi xonalik? Bir xonalik. Bir xonami? Как раз Munisda hozir Ramazon tuhfasi bo'lyapti. Bular ham mebel sotib olasan-ku. Bular подарка siga bir nima qo'shib beradi. Masalan, mini konditsioner, пылесос, televizor, shunaqa narsalar, tushundingmi? Любой ni tanlama olib beraman, подарка si ham senga. Rahmat, rahmat, akajon, baraka toping. Mayli, sog' bo'ling. To'xta, qanaqa sog' bo'ling, qayerga ketyapsan? Uying nechi xonalik? Bir xonalik. Bir xona, как раз o'zi Munisdan холодильник olsang, sovg'asiga elektron pech deysanmi, bunaqa кулер deysanmi, вытяжка deysanmi beradi. Bitta tanla, uyingga yetib qo'yaman. Rahmat, akajon, baraka toping. To'xta, ketyapsan. Man u pastdan pastga ketishni xohlamayman, tushundingmi? Bitta noutbukcha olasan, Munisdagilar mana пылесос senga подарка qiladi, tushundingmi? Rahmat, akajon, baraka toping. Давай, sog' bo'l. Shoshma! Ukajon, Munisda Ramazon aksiyasi 30 martgacha davom etadi. Man past emasman, bilib qo'y, ana mashina kaliti sanga, ol. Siz pastsiz. O'ta ketgan pastsiz. Bitta moshin bilan, ey, bir yaxshilik qilsa до конца qilmaydigan odam. Mana uyimni kadastr, ukajon. Borib yashayver. Yex. Yaxshilik degan shunday bo'libdi-da, hech nimam qolmadi ana. E, siz yaxshiligingiz emas. Mana mani yaxshiligim. Qarzgacha olib beraman. 2 million dollar qarz счёт ga. Bale, bale. Endi qanaqa ketamiz uyga? Qira, qira. Uyga? Ha, uyda ham berdingiz-ku, boy. Jonim akam, 5000 bering. Ey, sanga o'xshagan бомж lar ham ko'payib ketdi. Boring qol. Lekin qo'shni, shu бомж holatimizga ham sizdan состоятельный roqman, bilasizmi? Qalay unay? Siz masalan kimsiz? Man обычный бомж. Ko'rdingizmi? Man импортный бомж man. Fakana fere, ishdan fere. Живем, курим и пьем.